ba'zi kishilar o'ylashi mumkin hamma qur'onni o'qisa dunyoga kim qaraydi o'shalar dunyosi ham obod bo'lgan siz bilan bizdan yaxshi bo'lgan o'sha paytdagi eng katta vizantiyaniyu forsniyu yenggan o'shalar bo'lgan u xalaqit qilmaydi balki dunyoviy ishingizni ham to'g'ri bajarishingizga foyda bor man bir maqtutotga kirganimda anavi beruniydagi kolajmalar. Uluğ bekni körəgənini zicini alıp çıxıb belində iltimas qıldı. O məktəbəni başa tanışdı. Zicdə alıp çıxıb verdi. Qol yazma. Birinci Bismillahirrahmanirrahim. Tebarakallazi ceala fi's sema'i burujan deyə başladı. Uluğ bek zicini Tebarakallazi ceala fi's burujan ve ceala fiha sirajan ve qamaran munira dunyoviy ilmingizda ham boshqasida ham qur'on hidoyatchi bo'ladi hamma narsada hidoyatchib'li ana shuning uchun bu hozirgi boshlangan amal juda muborak amal olloh hayrli qilsin muborak aylasin tahsinlar bardavom qilsin yodlaganda puxta yodlash kerak bu y va shoshmaslik kerak bir marta tugatib olib boshqa narsa qilaman demaslik kerak puxta qilib yodlash kerak toinki umringizni oxirigacha o'sha qur'on bilan yashaysiz va oxiratda ham inshaalloh qoriq qoriq oxiratga borganda imom ahmadni rivoyatlarida keladiki qur'on egasi mahsharda tursa bir odam keladi horg'in so'lg'in suratda mani taniyapsanmi yoqaman quronman sani tunlari bedor qilgan kunduzlari chanqatgan quronman qo'lidan yetalab ollohga iltijo qiladiki parvardigor buni kirgiz jannatga shunda dedilar qorini olib kelib bir qo'liga mulk bir qo'liga xuld ya'ni bir qo'liga podshohlik bir qo'liga abadiylik beriladi beriladidediar va unga aytiladi o'qi va ko'tarilib bor oxirgi o'qigan oyating sen manziling bo'l unga bosh oyoq sarpo kiydiriladi shu hadis sharifda bir tahlil qiladigan bo'lsak bu o'ta katta maqom qiyomatda dahshat hamma ota boladan bola onadan qochayotgan payt nima qilishni bilmay turibsiz bir odam kelib qo'lizdan obborib qutqarsa qutqarganda ham ollohni kalomi bo'lsa u tashvish qolmaydi endi nimaga shu so'lg'in suratda keladi holg'in suratda keladi desa aytadiki qoriga chekkan mehnatini eslatish uchun deydi qori qur'onni yodlaguncha unga amal qilguncha qiynalgan bo'ladi rangi so'lgan bo'lishi mumkin kechalari bedor qilganman deydi qur'on qur'on bedor qilish kerak telefon emas qur'on bedor qilganman deydi bu degani tahajjud o'qigansan degan kunduzlari chan qaytganman degani manga amal qilaman deb yoki yodlayman deb ro'za tutgansan och qolgansan nima uchun qo'liga mulk bilan xult beriladi odam alayhissalomni jannatdan quvilishiga sabab bo'lgan narsa shu ikkalasiga qiziqish bo'lgan nima degan shayton kelib kelibolloh yemadigan meva boru oshuni ko'rsatib aytadiki abadiylik beradigan va bitmas tuganmas mulk beradigan daraxtni ko'rsatayinmi desa odam alayhissalom qiziqqanlar keyin o'shani yeb qo'yib jannatdan quvilganlar qur'on sohibiga ho'l bilan mulkni qo'liga berib qo'yadi otang shunga qiziqib jannatdan chiqqan di mana mulk bilan xo'l senga berildi kir end